Ketganman, Otib ketsin. Qoldi lekin. Qoldi taka joyida chopaverasan. Qolmadi, yo'q, qoldimi? Qoldi taka joyida chopasan. Yomon zakir ekan. Oldin do'stlar yuguradi. Polvonlar nima bo'lyapsizlar ey? $50 bir oting bor, yakka qilib ko'rsatasan. Yakka qilyapti. Qara, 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 qara. Hoppa halol ko'rdim, qoldi dema, ko'rib turibman. Hoppa halol, kel bu yoqqa. Ko'rsatib yakka qilib otdik. Buni takani chiqarib tashlayapti. Kel bu yoqqa. Hoppa halol. Ot suringanda ham yakka bo'ldi bu. Kel. Hozirgi aytilgan Vahob ukamizdan $50, Shaymonbor nomidan aytilgan bir otni Samarqand Jomdan Taysin polvon ot qarshidan Kamtarboyda Sher laqabli oti bilan bir ot $50 tayladi. Bitta qarsakchamizda shu polvonga ham.